Bu 75 ming yil oldin yashagan Neandertal ayolning yuzi. U boshchanog'ining yuzlab mayda parchalaridan tiklandi. We can say that she's Neanderthal from very Ko'p jihatlariga qarab, uni Neandertal deya olamiz. Qosh osti bo'rtig'ini ham aytish mumkin. Burun shakli ham buni tasdiqlaydi. Burun tepa qismi keng. U 40 yoshlarda bo'lgan shekilli, tishlari to'kilib ketgan ekan. Tishlari to'kilib, chaynashga qiynalgan. Chewing is not as effective. Risoladagidek ovqat yeya olmagan. In quite the same way. Tish kasalligini, infeksiya tushganini ham aniqladik. Some infections, Milk ham kasallangan. Tishlari tushgan, suyaklari kasal. Bu holatda o'lim tabiiy xotima. Boshchanog'i Iroq Kurdistonida, Shanidar g'orida topilgan. U yerda yana kamida 10 nafar Neandertal suyaklari bor edi. Jasadlar ehtiyotkorlik bilan chuqurlarda ko'milgan. Bu esa ular guruhda bir-biriga qaraganini, qayg'urganini ko'rsatadi va ular o'liklari haqida ham qayg'urishgan. Chunki jasadlar ehtiyotkorlik bilan qo'yilgan, ularni o'rashgan hamdir. Shaksiz, buvimni falon yerda ko'maman kabi bir an'anani asrlar osha davom ettirishgan. Neandertallar boshqa tur, ammo bizga o'xshash jihatlari juda ko'p. Ular bizning ajdodlar bilan ham qovushib, aralashganlar. Neandertallar o'tirib birga ovqat pishirgan, bir dunyoga kirasiz. Oddiy ovqatlar pishirib, o'zaro muloqot qilishni boshlashgan. Bu esa ular bizga qanchalik o'xshashganiga yana bir misol.